Mazor Sharifda bu kichik qolin korxonasida 30 nafar ishlardi. Ammo hozir sonlari 10 nafarga ozaygan va har bir qolin to'quvchining kundalik daromadi 4 dollardan 2 dollarga tushgan. 10-sinf o'quvchisi Feruza otasining korxonasi kasodga uchraganidan so'ng maktab darslari bilan birga qolin to'qishga ham majbur bo'lgan. Men ham mette o'qiyman, masalan, mette ham darslarda o'qiyman. Men majbur bu xalar xo bazaram va shikast bo'lan men asan majbur ki atama ko'maga denman. Mette ham o'qiyman, asan kelib bu bir xalam to'qib atama ko'maga ketdim. Sarmoyaguzorlarning aytishicha bu qo'l san'atini har tomonlama himoya qilsa ham davlat buni sodir etishda e'tibor qaratmaydi. Ularga ko'ra, oldin Pokistonda qilayotgan ishlarini hozir shu yerda bajarishmoqdalar. Bir oycha bo'ladi, bir kontener qo'lin tayyor bo'lgan, shuni yulini topolmay to'xtavuski qaysi tariqda bizlar uzatsak, xorijga shuni bizlar yetishtirsak. Afg'oniston qo'lin bozoriga Turkiya, Iron va O'zbekistondan borib qilinayotgan qo'lin va farishlar ta'sir qilgan. Shuningdek, sotuvchilarning aytishicha, shimoli viloyatlarning qo'linlari o'ziga xos nom chiqargan. Ammo bir tadod xaridorlar sifatiga emas, balki baland narxiga qarashadi. Avvalo ki borda xorijiy mardim ham keladi. Bizdan furushotuz xorijiy yaxshi edi. Endi shublaki bu xorijiy ham kela bilmaydi, uncha furushotuz zaifroq. Xaridorlarga ko'ra, iqtisod zaifligi bois xorijdan vorid qilinayotgan nisbatan arzon qo'linni afzal ko'rishadi. Agar mana mahfilim bo'lsa, bir mahfil uchun kelsam, qo'lni olgani kelsam, qo'lni Eroni yo qo'lni Turkiya olaman xotir, qo'lni Turkiya yo Eron nazar vatani arzonroq. Bir qo'lni vatanni bayga 3ta 4ta biz qo'lni Eron ola olamiz yo bir 2ta Turkiya qo'lni ola olamiz. Hammarning iqtisodi shunga taqozo qiladi, iqtisod nima qiladi, bu qo'lni Turkiya olsak mahfilga. Shimolda qo'lni ishlab chiqaruvchilar uyushmasi raisining aytishicha, o'tgan bir yil ichida ishlab chiqarish mezoni 20% ga kamaygan va u bunga davlat aybdor deydi. Zafadaras 9 lakh dollar hamlik bizlar zarar ko'rgan. Men bu gaplarni hamisha naqla qabul qilib, men haysa raisi qolin emas, men haysa bir xodim xizmatgori mardim. Bu gapni vasila bo'lim men. Kasona ke zimmam umurda qo'lga olganim. Vazirat tijoratda muillar bilan necha dafa o'ltirishni gapni men matra qilganman. Minglarcha xavfsiz qilaman. Pishnohodlarimdan 7 oy 8 oy o'tgan kabi beraman shuna, lekin dar irtibotda bu kun nimasa ijro bo'lgan hanuzgacha menga biron posoqga dar irtibot uchun javob bo'lsa kelmagan. Shimoldagi qo'lin uyushmasining hisobotlariga ko'ra, bundan oldin Afg'oniston shimolida yiliga 1 million 500 ming metr barabadan ortiq qo'lin ishlab chiqarilardi. Yaqinda davlat xorijiy qo'lin va farishlarning voridotiga soliqni oshirganini ma'lum qilgan. Hayot Shaybon, BBC. Mazori Sharif.